Mandan gumon qildingiz, to'g'rimi? Yo'q, nega gumon qilaman? Xuddi o'ziz kabi ko'rdingiz. Tushunmadim, nimaga unaqa deyapsan hozir? Xuddi o'ziz kabi ko'rdingiz mani. Tushunmadim. To'g'ri, oldindagi go'zal emasman. Yuzlarimda ajinlarim bor. O'zingizni tutishingizdan, eshikni taqillatishingizdan, vajohatingizdan, yuzingizdagi terdan hammasi ko'rinib turibdi. Ota onangizni xizmatini qildim. Sizni ertayu kech xizmatingizni qilaman, duolarimni so'rayman. Menga javobingiz shumi? Man tushunmayapman, bu gaplarni nimaga gapiryapsan hozir, tinchlikmi? Nima aloqasi bor bu narsalarni hozir bu yoqga? Bu narsa bo'ldimi? Mani oilam borligi, turmush o'rtog'im bor.